Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalari tafsiloti bilan efirda hududiy informatsion dasturi studiyada Dilnoza Saidova. Dasturimiz avvalida kunning ayrim muhim yangiliklari tafsiloti bilan hudud dajestda tanishing. O'zbekistonda 1-sentyabrdan boshlab pensiyalar va nafaqalar 15%ga oshiriladi. 1-oktyabrdan esa byudjet tashkilotlari xodimlarining maoshi 10%ga, o'qituvchilar va tibbiyot xodimlarining maoshi esa 15%ga ko'tariladi. O'zbekiston aholisiga suyultirilgan gaz yetkazib berish uchun xususiy sektorni jalb etish rejalashtirilmoqda. Prezident bu masalani o'rganib, takliflar kiritishni topshirdi. Bugungi kunda aholining qariyb 47% suyultirilgan gaz oladi. Parij 2024 yozgi olimpiada o'yinlarida O'zbekiston delegatsiyasi rekord natijalar bilan yurtimizga qaytdi. Fransiya endi 17-chi yozgi paralimpiada musobaqasiga mezbonlik qiladi. 28 avgustdan start oladigan mazkur nufuzli turnirga parasportchilarimiz ham qizg'in tayyorgarlik ko'rishmoqda. Bugun poytaxtimizda joylashgan Olimpiya va Paralimpiya Shon-Shuhrat muzeyida delegatsiyamiz a'zolarini kuzatish marosimi bo'lib o'tdi. Jarayonlardan muxbirimiz Mamadiyor Muxtorov xabar qiladi. Joriy yilning 28 avgustidan 8 sentyabrga qadar Fransiyaning Parij shahrida 17-chi yozgi paralimpiya o'yinlari bo'lib o'tadi. Bu galgi o'yinlarga 65 nafar o'zbekistonlik paraatlet 9 ta sport turidan jami 113 ta litsenziyani qo'lga kiritdi. Bu O'zbekiston paralimpiya tarixidagi rekord ko'rsatkich hisoblanadi. Oldinda mana katta endi shuncha kutgandimiz 3 yil davomida mana mashg'ulotlarda olib bordik. Tokiodan keyin mana natijalarni yangiladik o'tgan yili Fransiyada 14-70 shotib, 6 medal qo'lga kiritib, yo'llanmani qo'lga kiritganman. Xudo xolasa endi bilam jahon rekordini yangilab, 6 medal olishga harakat qilamiz. Tadbir davomida Parij 2024 paralimpiya o'yinlarida O'zbekiston delegatsiyasining bayroqdorlari e'lon qilindi. Unga ko'ra 2 karra paralimpiya o'yinlari g'olibi Husniddin Norbekov, yana bir paralimpiya chempionimiz Mohigul Hamdamova delegatsiyamiz bayroqdorlari bo'lishadi. Juda ham havas qilganman. Menga ham nasib qilarmikan shu bayroq ko'tarish degan. Mana shu orzuimga erishdim. Albatta prezidentimiz oldida bergan va'dam bor. Oltin medallar bilan baholab kelish niyatimiz bor, xudo xohlasa. Ma'lumot o'rnida Fransiya poytaxtidagi o'yinlarda O'zbekiston delegatsiyasi para velosport turidan debyut qiladi. 2 nafar para sportchimiz 17-chi yozgi paralimpiya o'yinlarida velopoyganing 8 ta yo'nalishda g'oliblik uchun bahs olib boradi. Shuningdek, para kanoe, para taekvondo, para powerlifting va para yengil atletika sport turlarida rekord darajada litsenziyalar qo'lga kiritildi. Olimpiya o'yinlarida har bir sovrindor sportchiga prezidentimiz o'zi qo'ng'iroq qilib tabrikladi. Menimcha paralimpiyachilarimizda ham mana shunaqa orzu maqsad bor bo'lgan, to'g'rimi? Men buni to'g'risi ko'rib juda ham xursand bo'ldim, ham g'ururlandim. Va shu narsa to'g'risi xayolimga keldi. Biz sportchilar ham yutsak, prezidentimiz bizni ham tabriklasharmikan degan xayolimdan o'tdi. Va nima desam, motivatsiyada bu, faqat motivatsiya. Biz ham xudo xohlasa o'sha oltin medal olib, inshaalloh agar telefonlasak juda ham xursand bo'lardik. Yaqinlashib kelayotgan ushbu musobaqada ham sportchilarimizga omad va zafarlar tilab qolamiz. Umid qilamizki, ular ham xuddi olimpiada chempionlari kabi shoda-shoda medallar bilan yurtimizga qaytishadi. Yurtimizda tadbirkorlarga berilayotgan imtiyozlar natijasida ishlab chiqarish, import va eksport salohiyati tobora ortib bormoqda. Surxondaryoda ish faoliyatini olib borayotgan namanganlik tadbirkor ham Xitoydan keltirilgan xomashyolarni qayta ishlab, kiyim-kechak va sumka mahsulotlarini bir nechta mamlakatlarga savdosini yo'lga qo'ygan. Manzilda bo'lgan muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Aholi bandligini ta'minlashda xususiy sektor vakillarining o'rni beqiyos. Prezidentimiz tashabbusi bilan 2022 yilda Termiz shahrida tashkil etilgan mazkur ishlab chiqarish korxonasida ham 800 ta ish o'rni mavjud bo'lib, bu yerda 20 ga yaqin turdagi kiyim-kechak va sumka mahsulotlari ishlab chiqariladi. Turkiya va Xitoy texnologiyasi asosida tayyorlanayotgan mahsulotlarning katta qismi Italiya, Rossiya va qo'shni davlatlarga eksport qilinmoqda. Korxona bay o'rganishlar davomida soliq xodimlari tomonidan mazkur korxonaning soliq majburiyatlari bilan bog'liq bo'lmagan boshqa muammolar ham borligi aniqlandi. 20 dan ortiq mahsulot ishlab chiqariladi. Xususiy kiyimlar, ko'ylak eksport qilyapmiz.
doğrudan doğru harici devletlere, koşun devletlere, İtalya'ya doğrudan doğru sumka eksport kılıyabiliriz. Koşulan kıymet salıqını imtiyazlı devirden biz faydalanıyabiliriz ve ondan koşulan kıymet salıqından kalan meblağı korxonamızı rivoji için yöneltiriyabiliriz şu meblağlarını. Hazır günüyle bizde asosiy maksatımız işçi gücünü köpaytırıp eksport miqyosunu rivoji için iş olib boryapmiz hozir. İşçi kuchi de bizda muammo bo'lyapti. Viloyat soliq rahbarlariga amaliy yordam so'rab chiqdim. E'tiborsiz qoldirmay yaqindan yordam berishdi. Xodimlarni jalb qilib, har bir tuman, har bir mahalladagi soliqchilarga topshiriq berishdi. Har bir mahalladan uyda o'tirgan ayol-qizlarni olib kelib, ish bilan ta'minlanishiga sababchi bo'lishyapti. Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri olib kelingan xomashyolar bugun Termizdagi korxonada qayta ishlanib, siz ko'rib turganday, mana bunday sumkalarning 15 dan ortiq turi ishlab chiqarilmoqda. Joriy yil yakuniga qadar 1 million dollarlik shartnoma imzolangan bo'lsa, kelgusi yillar uchun 5 million dollarlik shartnomadagi mahsulotlarni yetkazish uchun ayni paytda ishchi xodimlar harakatda. Quvonarlisi yurtimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni xorijga eksport qilayotgan ishbilarmonlar soni kundan-kunga ortib bormoqda. Bu esa mamlakatimiz eksport salohiyatining ortishi va aholi bandligining oshishiga xizmat qilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Ilyos Rahmatov, Hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Dasturimiz davom etadi. So'nggi yillarda mamlakatimiz dunyoning yetakchi davlatlari bilan o'zaro hamkorlik aloqalarini yanada kuchaytirdi. Ayniqsa, ta'limni yangi bosqichga olib chiqish borasida bir qator qo'shma dasturlar, hamkorlik memorandumlari imzolangan. Bugun poytaxtimizdagi Muhammad al-Xorazmiy nomidagi axborot texnologiyalari maktabida start olgan festival ham bu harakatlarning mantiqiy davomi sifatida tashkil etilgan. Tadbirning ochilish marosimidan muxbirimiz xabar qiladi. Dunyo miqyosida Koreya ta'lim tizimi o'ziga xos yondashuvga ega ekani bilan ajralib turadi. Bu millatning yosh vakillari esa mamlakatimizda o'tkazilayotgan bilimga yo'naltirilgan navbatdagi festivalning ishtirokchisi sifatida qatnashyapti. Festivalning ochilish marosimida o'zbek milliy raqs va o'yinlari bilan bir qatorda mehmonlarning ham chiqishlari namoyish etildi. Ortiq nafar o'quvchi har bir smenaga qabul qilinish jami 2 kun davomida 4000 nafar o'quvchini tabiiy fanlar festivaliga jalb qilish asosiy maqsad qilib olingan. Ayni damda Koreya davlatini mana shu O'zbekistonga tashrif bo'layotgan bo'lsa, bizni o'quvchilar ham ayni damda Koreya davlatiga tashrif buyurib, tabiiy fanlar olimpiadasida ham o'z ishtirokini bugundan boshlashadi. Tadbirning asosiy ishtirokchilari 6-sinfdan 9-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar. Ular uchun tizimda faoliyat yuritayotgan 30 dan ortiq pedagoglar mahorat darslari o'tib berishadi. O'zbekistonda matematika va boshqa aniq fanlarga qiziqadigan o'quvchilar juda ko'p. Biz ularni qo'llab-quvvatlab, bilimlarini mustahkamlashni, ta'tildagi bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishni maqsad qilganmiz. Buni qarangki, ishtirokchilar ham xuddi shunday festival o'tkazilishini kutgandek faollik bilan qatnashyapti. Umid qilamizki, kelgusida shu kabi tadbirlar yanada ko'proq o'tkaziladi. O'zbekiston va Koreya ikki mamlakat yoshlarini bir manzilda yagona g'oya asosida birlashtirgan festival davomida turli mavzulardagi seminar va amaliy mashg'ulotlar o'tkaziladi. Unda ishtirokchilar ikki smenada guruhlarga bo'lingan holda mahorat darslarida ishtirok etishadi. Bundan tashqari o'quvchilarning qobiliyatlarini aniqlashga qaratilgan yana bir ta'lim dasturini amalga oshirish ham rejalashtirilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Qoraqalpog'istonda eshaklarning suyaklari topildi mazmunidagi xabarlar turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Ularda yozilishicha go'shtlar kafelarga tarqatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra ushbu holat To'rtko'l tumanida sodir bo'lgan. Muxbirimiz Aydana Alambergenova mavzuni o'rgandi. Sog'allamasay. Qaysidir bir stolovoy, somsaxonalar. Tasvirlar bir qarashdayoq odamni xavotirga solishi shubhasiz. Axir bir vaqtda shuncha eshakni soyishdan qanday maqsad ko'zlangan bo'lishi mumkin? Aniqlanishicha holat To'rtko'l tumanida, xalq tili bilan aytganda, O'zbekiston qalxozi hududida aniqlangan. To'rtko'l rayonida sotsial tarmoqlarda tarqalgan eshak go'shti soyiluvi holatlari bo'yicha To'rtko'l rayoni ichki ishlar bo'limi xizmatkorlari ham To'rtko'l rayoni veterinariya ham shaharsoqlikni rivojlantirish bo'limi sanitariya-epidemiologiyalik tınışlık hem cemiyet salamatı bölümleri hizmetkerlerimle birgelikte sorasoru jumsalar alıp barıldı. Alıp barılgan jumsalar devamında Pukhara B, E isimli şahs tarafından istengen ekenle anıqlandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mas'ullarning ma'lumotlariga ko'ra, fuqaro eshaklarni yetiga yedirish maqsadida so'yganligi iddao qilingan. Shunga qaramasdan, bu so'zlarga qanchalik ishonch mumkin, buni bilmadik. Qonun esa ayblanuvchiga chora qo'lladi. Bu jarayon bo'yicha fuqaroga To'rtko'l rayoni jinoyat ishlari bo'yicha sud tomonidan 15 sutka hokimchilik qamoq jazosi tayinlanib, hamda jarimaga tortildi. Nafsi yo'lda bunday shubhali ishlarga qo'l urayotgan fuqarolarning xatti-harakatlari barchamizni ogoh bo'lishga undaydi. Iste'mol yoki xarid qilayotgan mahsulotlarimizga e'tiborli bo'laylik. Aydin Allambergen va Alixo Berdiyev, Qoraqalpog'istondan. 2023-yilda Yevropa bo'ylab kuzatilgan jazirama issiq oqibatida 47 mingdan ortiq insonlar halok bo'lgan. Hisobotga ko'ra, eng ko'p o'lim holatlari Italiya, Ispaniya hamda Germaniyada qayd etilgan. Tadqiqotchilar bu holatning oldi olinmasa, keyingi yillarda bu ko'rsatkich 80% yuqori bo'lishi mumkinligini bildirishgan. Dunyoda sodir bo'layotgan shu va boshqa voqealar tafsiloti bilan xorij xabarlarida tanishingiz mumkin. Isroil G'azo sektoriga zarba berishda davom etmoqda. Xon Yunus sharqidagi Abasan al-Kabira hududidagi hujum oqibatida kamida 10 kishi halok bo'lgan. Rasmiylar falastinlik urush qurbonlari soni salkam 40 mingga yaqinlashganini, jarohatlanganlar esa 92 ming nafardan ortganini ma'lum qilishdi. Manzildagi o't ochishni to'xtatish uchun payshanba kuni Misr yoki Qohira poytaxtida muzokaralar olib borilishi qayd etilgan. Gretsiyaning Afina shahri shimolida yuz bergan dahshatli yong'in oqibatida 30 hududdan 10 minglab fuqarolar evakuatsiya qilingan. Keltirilishicha, tezkor qutqaruv guruhlari poytaxt Afinadan ham aholini xavfsiz joylarga ko'chirishgan. Xabarga ko'ra, ayni paytda ham ko'p qavatli uylar, maktablar va korxonalar xavf ostida qolmoqda. O't o'chirish brigadasi vakili vaziyat juda og'ir ekanini bildirgan. Saudiya Arabistonidagi sahro o'rtasida sun'iy ko'l va tog' chang'i kurorti qurilmoqda. Aqaba Ko'rfazi qirg'og'idan 50 km uzoqlikda qurilayotgan suv ombori yaqinida hashamatli uylar, mehmonxona va restoranlar quriladi. Tog'larda esa chang'i yo'laklari bo'ladi. Qurilish 2026-yilga qadar yakunlanishi kutilmoqda. 2029-yilda esa manzilda qishki Osiyo o'yinlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Dasturimizni davom ettiramiz. Biznesni rivojlantirish banki aholiga xizmatlar ko'rsatishda axborot texnologiyalarining imkoniyatlaridan keng foydalanmoqda. Bank bu jarayonlarga yoshlarni jalb etishga katta ahamiyat qaratayotgani quvonarli. Biznesni rivojlantirish banki ushbu ishlarning davomi sifatida yana bir hakaton, ya'ni IT tanlovini boshlaganligini e'lon qildi. Kuni kecha ushbu marosimning ochilishi bo'lib o'tdi. Biznesni rivojlantirish banki doimiy ravishda IT sohasidagi startaplarni qo'llab-quvvatlab keladi. Navbatdagi hakaton ham mamlakatimizda IT biznesini qo'llab-quvvatlash, innovatsion mahsulotlar yaratish va aholining moliyaviy savodxonligini oshirishga qaratilgan. Bir qator tashkilotlar bilan hamkorlikda tashkil etilgan tanlovda yetakchi IT kompaniyalar, tadbirkorlik subyektlari va talabalardan iborat jamoalar ishtirok etishmoqda. Ushbu loyihamiz O'zbekistonda IT tadbirkorlikni rivojlantirish, startaplarni qo'llab-quvvatlash, axborot texnologiyalari sohasida mutaxassislarni rivojlantirishga qaratilgan. Ushbu jamoalar turli xil loyihalar ustida ishlashadi va bu loyihalarni biz bankimizda IT mahsulot ko'rinishida tatbiq etishni reja qilganmiz va bu hakatonni biz bir martalik tashkil etmayapmiz. Tanlovda 206 a'zosi bo'lgan 47 ta jamoa ishtirok etmoqda. Jamoalar bir oy davomida intensiv ish yuritishadi. Ular yetakchi mentorlardan maslahat va ko'nikmalar olgan holda o'z potensiallarini ochish va yaratiladigan IT mahsulotlar uchun maqbul yechimlar topishi ko'zda tutilgan. E'tiborlisi, biznesni rivojlantirish banki tomonidan hakatonning sovrin jamg'armasi 300 million so'm etib belgilangan. Ushbu loyiha bir oy davomida ikki yo'nalishni o'zida jamlaydi: IT va bank. Ushbu vaqtda jamoalarni haqiqiy mentorlar va spikerlar bilan ajoyib muhit kutib turibdi. Ular o'qishadi, izlanishadi va loyihalar ustida ishlashadi. Bu jamoalarning shakllanishi uchun ajoyib imkoniyat. 5 xil yo'nalishdagi loyihalar bo'ladi. Ularning hammasi biznes va bank sohasiga yo'naltirilgan. Bir oydan keyin ishtirokchilar o'z loyihalarini hakamlarga taqdimot qilishadi. Ularning ichidan eng yaxshi loyihalar tanlab olinadi va amaliyotga tatbiq etilishi uchun biznes rivojlantirish banki ko'mak beradi. Biznesni rivojlantirish banki ushbu tanlovni har yili an'anaviy tarzda o'tkazishni reja qilmoqda. Demak, ushbu musobaqalar orqali biznesni qo'llab-quvvatlash va bank tizimida yangi IT loyihalarni kutib qolamiz. Bu esa o'z navbatida sohaning to'liq raqamlashishi, buning ortidan esa tadbirkorlarning ishi yengillashishiga imkon beradi. Muhiddin Ergash, Sherzod Komilov, Hudud informatsion dasturi uchun.
Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanidagi avtomobil yo'lida bir guruh yigitlar avtomashinalarda to'y korteji uyushtirib, yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzishgan. Yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan esa mazkur haydovchilarning shaxsiga aniqlik kiritildi. Oqibatda voqea ishtirokchilari bo'lgan 6 nafar yigitga sud hukmi bilan jazo belgilandi. Muxbirimiz Muhammad Siddiq Usmonov bu haqda batafsil xabar qiladi. Siz tasvirlarda ko'rgan yuqoridagi holat Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida sodir etilgan. Aniqlanishicha, mazkur holatda do'stining to'yiga borgan kuyov jo'ralar yo'lning qatnov qismida transport vositalarining erkin harakatlanishiga xalal berib, o'zi va o'zgalar hayotini jiddiy xavf ostiga qo'yishgan. Ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lgan mazkur holat yuzasidan shu kunning o'zida o'rganish ishlari olib borilib, haydovchilarning shaxsiga aniqlik kiritilgan va barcha rul boshqaruvchilarining transport vositalari vaqtinchalik jarima maydoniga olib kelingan. Ayni vaqt haydovchilar aybiga iqror va qilgan qilmishidan pushaymon. Biroq endi kech. Tanishim to'yda, o'zimda bevayda mashinamda qarama-qarshi harakatlandim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Qora jentrada shu zakisga chiqib manevrlar qildim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Holat yuzasidan o'rganishlari olib borilib, haydovchidan shaxsiga aniqlik kiritildi. Endilikda holat yuzasidan to'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha O'zbekiston tumani sudiga yuboriladi. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha O'zbekiston tuman sudida har bir haydovchining so'zlari tinglandi. Sodir etilgan qoidabuzarlik sud tomonidan ko'rib chiqildi va 6 nafar qoidabuzarlarga nisbatan yakunda hukm o'qildi. Mazkur huquqbuzarlik to'g'risidagi ishni ochiq sud majlisida ko'rib chiqib, ular tomonidan avtotransport vositalarida guruh bo'lib harakatlanib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzib, fuqarolarning osoyishtaligiga, ularning tinchligini buzgan holda harakatlanganliklari, bundan tashqari ko'chada harakatlanish jarayonida guruh tarkibida shovqin-suron solgan holda harakatlanganliklari uchun ularni mayda bezorlik huquqbuzarligini sodir etganlikda aybli deb topib, ularning har biriga 5 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Muhammad Siddiq Usmonov, Ravshan Abijonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan. Bojxona organlari tomonidan yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashish, tovar moddiy boyliklarini yurtimiz hududiga noqonuniy olib kirilishining oldini olish borasida zarur choralar ko'rilmoqda. Navbatdagi reportajimizda ana shunday holatning yana biri haqida so'z boradi. Toshkent shahar bojxona boshqarmasining Arkbuloq tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postida tovarlarning TIF-TEN kodini o'zgartirib, bojxona to'lovlaridan bo'yin tovlashga bo'lgan bir qator urinishlar fosh etildi. Bojxona postiga xorijdan keltirilgan hujjatlarga ko'ra, ofis kreslosi uchun ehtiyot qismlari deya ko'rsatilgan tovarlar belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Kreslo uchun ehtiyot qismlari tovarlari xavfli boshqarish tizimi orqali qizil yo'lakka yo'naltirilib, bojxona ko'rigidan o'tkazilganda, mazkur qismlar yig'ilganda tayyor tovar bo'lishi ma'lum bo'ldi. Ya'ni tovarlar interpretatsiya qilishning 2A qoidasiga asosan tayyor tovar xususiyatini berdi va natijada 510 million so'mlik tovarlar vaqtincha saqlovga olindi. Vaqtincha saqlovga olingan tovarlar uchun 120 million so'm bojxona to'lovlari hisoblandi. Bojxona posti aniqlangan yana bir holatda xorijdan keltirilgan 2 dona suv tashish maxsus transport vositalarining bojxona ko'rigidan o'tkazilishi davomida transport vositalarining TIF-TEN kodiga shubha bo'lganligi sababli o'tkazilgan bojxona ekspertiza xulosasiga ko'ra transport vositalarining TIF-TEN kodi bojxona yuk deklaratsiyasi hamda yuk hujjatlarida noto'g'ri ko'rsatilganligi aniqlandi va natijada qiymati 852 million so'mlik mazkur transport vositalar vaqtincha saqlovga olinib, ularga nisbatan 450 million so'm qo'shimcha bojxona to'lovlari hisoblandi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan protsessual hujjatlar rasmiylashtirilib, bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda. Bu ayni damga qadar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimizning so'nggisi edi. Men sizlar bilan hozircha xayrlashaman. Mening yurtim telekanaldan uzoqlashmang. Oldinda sizlarni qiziqarli ko'rsatuvlar va ko'ngilochar dasturlar kutmoqda. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.